Unutma, odamlar bizga do'st emas. U yana qaytib kelmaguncha tezroq qocha qol. Kel, ertaga yana uchrashamiz. Lekin menga mumkin emasdi. Chin so'zim, menga ishonsang bo'ladi. A, ishonaman. Unda o'sha joyda. Xo'p, Dugonam. Biz tomonga odamlar kelishyapti. Uyandamiz, ana! Xavotir olma, Yaga. Kitobni olib kel. Ularni haydab solaman. Yo'q, u olib ketdimi? Bo'lishi mumkin emas. Kim uni olib ketdi? Dugonam, meni dugonam bor, shaharlik qizcha. Sizga aytishga qo'rqandim. Seni ogohlantirgandim-ku. Endi kitobsiz nima qilamiz? Qoch, o'rmondan uzoqroqqa yashirinib ol. A, lekin sizchi? O'zim uddalashga urinib ko'raman. Qani bo'linglar! Qoch!